Agar sizlar grudiylarni shunaqa bo'lishini xohlasanglar, hozir men aytadigan mashqlarni bajarishingiz kerak. Birinchi mashq jum лежа на наклонной скамье bo'ladi. Gantellarni tushirayotganlarda sekin pad kontrolni nafas olgan holda tushirasizlar va ko'tarayotganda nafas chiqarasiz. Bu mashqni 4 подход 10 ta 12 tadan bajarasizlar. Ikkinchi mashq babichka bo'ladi. Bu mashqni shu ko'rinishda bajarasizlar va nafasga yaxshilab e'tibor berishingiz kerak. Bu mashqni ham 4 подход 10 ta 12 tadan bajarasizlar. Uchinchi mashq crossoverda bo'ladi. Bu mashqni qaddinglarni tik tutib qilishingiz kerak. Texnikasiga yaxshilab e'tibor beringlar o'rtoqlar. Asosiysi texnika, keyin ves. Bu mashqni ham 4 подход 10 ta 12 tadan bajarasizlar. Oxirgi 4-chi mashq birinchi mashqqa o'xshagan bo'ladi, lekin bu mashqni to'liqlicha yotib bajarasiz, ya'ni naklonsiz bo'ladi. Mashqni texnikasiga yaxshilab e'tibor qaratinglar. Asosiysi texnika, undan keyin ves. Bu mashqni ham 4 подход 10 ta 12 tadan bajarasiz. Agar sizlarga bugungi trenirovka yoqqan bo'lsa, videoni saqlanib qolishni unutmanglar, yo'qotib qo'yishingiz mumkin va Telegram kanalimga obuna bo'linglar. Sababi u yerda har bir trenirovkamni planini joylab boraman. Qaysi kuni qaysi muskulga ishlayman, qaysi mashqlarni bajaraman va necha marta bajaraman, shular haqida bilib olasizlar. Давайте. Telegram kanalimga ссылкani profilimni tagida topasizlar.